Assalomu alaykum. Siz Amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz. Global maydonlarda kechayotgan muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan Washingtondagi studiyamizdan men Dilshod Asadullayev. 台湾的 3 aprel tongi soat 8lar chamasi televideniyada jonli efir ketmoqda. Ishga o'qishga shoshgan odamlar bilan gavjum mamlakatda boshlangan zilzila Tayvanni larzaga soldi. 已经告诉我们了在7:58左右呢 Tayvanning sharqiy qirg'og'ida ro'y bergan 7.4 balli zilzila oqibatida kamida 9 kishi halok bo'ldi. Jarohatlanganlar soni 1000ga yaqinlashmoqda. Zilzila epitsentri Hualian shahridan 18 km janubda bo'lsa-da, kuchli silkinishlar 150 km uzoqlikdagi poytaxt Taybeyda ham sezilgan. Bu orolda so'nggi 25 yilda yuz bergan eng kuchli zilzila deya qayd etilmoqda. Avtobusda ishga yo'l olgan 50 nafar mehmonxona xodimlari bedarak yo'qolgan. Mamlakat bo'ylab ko'plab binolar qulab tushgan, egilib qolgan binolar ham ko'p. Qidiruv-qutqaruv operatsiyalari davom etar ekan, qurbonlar soni ortishi ham mumkin. Hualian shahrida tunnelda qolib ketgan 70 ga yaqin odam, xususan 2 nafar Germaniya fuqarosi qutqarilgan. Tayvanda 20-asr boshidan buyon silkinish kuchi 5 baldan yuqori bo'lgan qariyb 80 ta zilzila qayd etilgan. Yirik yo'qotishlarga sabab bo'lgan so'nggi zilzila 1999-yil yuz bergan. Chorak asr avval yuz bergan bu tabiiy ofat 2000 dan ziyod tayvanlikning umriga zomin bo'lgan edi. Iron Inqilob Gvardiyasi vakili mamlakatning Suriya poytaxtidagi konsulligi binosiga Isroil uyushtirgan hujumga keskin munosabat bildirdi. Jami 12 kishi, xususan Ironning 2 generali o'limiga sabab bo'lgan hujum uchun Isroil qimmatroq badal to'lashini ta'kidladi. Tez orada siyonist rejim yanada qonliroq hujum nishoniga aylanadi. Qarshilik fronti bu boradagi burchini ado etadi, dedi 3 aprel kuni Tehrondan so'zlagan general Ramzan Sharif. Isroil shu kungacha Eronning Suriya va Livandagi ofitserlariga bir necha bor hujumlar uyushtirgan. So'nggi hujum yuzasidan Isroil biror rasmiy bayonot bermagan. Iron Isroilga qarshi kurashayotgan Hizbulloh, Hamas va boshqa guruhlarga moddiy yordam va qurol yetkazib berishi aytiladi. G'azoda urush boshlangani ortidan Isroil va Hizbulloh o'rtasidagi qurolli to'qnashuvlar faollashar ekan, Isroil va Iron munosabatlarida ham tanglik kuchaygan. Ironning milliy xavfsizlik bo'yicha oliy kengashi o'tkazgan favqulodda majlisda Isroilga javob zarbasini berishga qaror qilingani aytiladi, davlat televideniyasi bergan xabarda. Tabiiy ofat va urush zonalarida mahalliy aholiga taom tarqatadigan Jahon markaziy oshxonasi nodavlat notijorat tashkiloti G'azoda faoliyatini to'xtatdi. Isroil kuchlari ushbu guruh mashinalariga uyushtirgan hujum tashkilotning 7 xodimini hayotdan olib ketdi. Qurbonlar orasida ham AQSh ham Kanada fuqaroligiga ega shaxs ham bor. AQSh milliy xavfsizlik kengashi so'zlovchisi Jon Kirbi voqeaga munosabat bildirdi. We were outraged to learn of an IDF strike. Isroil kuchlari G'azoda va butun dunyoda och nahor aholiga taom ulashib kelgan gumanitar tashkilotning bir necha xodimini o'ldirganidan g'azabdamiz, dedi u. Jahon markaziy oshxonasi tashkilotini mashhur oshpaz Jose Andres Washington shahridan turib boshqaradi. Prezident Joe Biden Andres bilan suhbatlashdi. The president conveyed he is grieving with the entire world. Prezident tashkilot jamoasi dardiga sherik ekanini izhor qildi. Jahon markaziy oshxonasining G'azo va dunyo bo'ylab amalga oshirgan mislsiz yordamini olqishladi. Isroil hukumatiga gumanitar yordam xodimlari hayotini himoyalash shartligini uqtirishini bildirdi, deydi Oq uy matbuot kotibasi. Parijda Fransiya tashqi ishlar vaziri bilan ko'rishgan AQSh davlat kotibi gumanitar yordam ishchilarini haqiqiy qahramonlar deb atadi. We've spoken directly to the Israeli government about this
İsrail hukumatı bilan doğrudan doğru muloqot qilib, tezkor, batafsil va xolis tergov o'tkazishga chaqirdik, deydi AQSh bosh diplomati. Fransiya tashqi ishlar vazirining munosabati esa ancha dadil yangiradi. Chorion, permettez-moi d'abord d'exprimer notre condamnation ferme. Jahon markaziy oshxonasining 7 xodimi o'limiga sabab bo'lgan Isroil hujumini keskin qoralashimizni ma'lum qilaman. Gumanitar soha xodimlarini himoyalash barcha uchun ma'naviy va yuridik majburiyat, dedi diplomat. Tout le monde doit se tenir. İsrail harbiylari seshanba kuni yuz bergan voqea yuzasidan afsusda ekanini bildirib, tergov eng yuqori darajada ko'rib chiqilayotganini bildirdi. G'azo sektori aholisi ocharchilik davomida ekan, Jahon markaziy oshxonasi tashkiloti Isroil kuchlari bilan kelishilgan reja va marshrut asosida harakatlanganiga qaramay, xodimlariga hujum uyushtirilganini qoralamoqda. Azizlar, shu nuqtada bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Bizni amerikaovozi.com sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda kuzatib boring. Ko'rishguncha. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Assalomu alaykum, Amerika xalqi va hayoti. Yaxshi kayfiyat sizga hamisha hamroh bo'lsin. AQSh poytaxtidan men Shohruh Hamroh. Salom, sizlar bilan men Dilshod Asadullayev.